yumalab, dumalab, sumalab, postik dunumalab. Okuyalım bu salim, buluştan nima naf? Kitap okuyan tipa, bo'ladigan tipa. Açlarca akıl makyona ekan tipa. İş ona samı tipa, shunchaki bilish kerak. Hayotni qayeri basma qayda joylashgan tipa. Bu hayot bas tipa, har bir nafas tipa. Olinib olinib, nega tugamas tipa. Aql yetmas tipa, sanga emas tipa. Karbonat kislorodi tipa, shunaqa tipa. Kun keladi vaqt soatimiz keladi hammamiz. Bilib turib bittayu bitta manzilga yuramiz. Achganida qanaqadir dori o'ylab topishadi odam o'lmaydi tezroq topinglar doktorlar. Nimagadir aqling yetmasa kimnidir ayblama, noto'g'ri ayblama, qalbini mayblama. Sanga berilgan xatolar limitini sarflama, shunchaki eslab qolma menga fikringni ta'riflama. Hammada aql yetarli ortiqcha kerak emas, hammada navigator va bu aniq yurak emas. Hammada falsafa, hayotiy falsafa, yuragi muzlaganlarga bahona kerak emas. Alamaki tipa, sevgidan yet tipa, yanaki bora-bora eshitgani rap tipa. Nobiromalab tipa, yengib o'tib tipa, ommaviy taktika, hayotiy praktika. Shimolda arktika, doimiy muzlar tipa, olti oyga umidini quyoshdan uzar tipa. Amanchi xonamdaman, rap yozaman tipa, va shu payt budilligim xayolni buzar. Kimgadir ishonib qolsen yomon ekanda, bari tugaganida tamom ekanda, o'lmagan bizni jonimiz zamon ekanda, qamayli nima deymiz hayot shu ekanda. Sanda yana manda, qachon bir bu odatni qilaman ekanda. Sanda yana manda, yana bir kun kelib repga qaytamanda. Salohiyat tez tipa, o'zingiz uchun tipa, hammada erkin so'z va erkin fikrlash tipa, hamma aqlli tipa, donishmand tipa, suvda cho'kmas va oluvda yonmas tipa. Tepada mas tipa, manman emas tipa, hech qachon xayolimda haromni yemas tipa, bo'g'ib bermas tipa, tirikchilik tipa, ortiqcha kamtarligim bitta manmanlik tipa. Kimlardan nazar bassa, kimlardan nazar tipa, insonlar har xilligi bilan toblanar tipa. Bor odamlar tipa, lagan bardor tipa, kimlarga paxta qo'ygani qatini o'par tipa. Bu hayotiy taktika, hayotiy praktika, yerdagi o'yinda o'ynamas kosmonavtika. Problema o'xtaraman sen sanga g'irtligin, eslab qolda kamsamak bo'lib qol lekin. Mehnat qilib charchaganda olinadi perikur. Kстати, chekish sog'lig'ingizga zararliku, degan etiketkalar kimlarga to'siq emas. Sog'lig'ingiz metkada o'z g'amini o'zi yemas. Bu aqlli gap tipa, nima qildik tipa, bor yo'g'i bu hayotni kommentariya qildik tipa. Amanchi xonamdaman, rep yozaman tipa, bu hayot past tipa, deb yozaman tipa. Fazolda parvozdek, tuyuladi rostdek, uzra tushib berolmayman o'ra qosdek. Lekin berolaman maslahat, tejasda xat, vaqtincha havolanish o'ylama parvoz deb. Kechalari ko'chalarda man nega aylanaman, balki bu hayotga bir umrga boylanaman. G'alati dunyoni ko'rib uyga qayrilaman, qachondir o'ylagandim sevganimdan ayrilaman. Kimgadir ishonib qolsen yomon ekanda, bari tugaganida tamom ekanda, o'lmagan bizni jonimiz zamon ekanda, qamayli nima deymiz hayot shu ekanda. Sanda